Ba'zi odamlarda 2-3 kunda ichini kelishi bu normal holat deb hisoblashadi. Bu yaxshi emas aslida. Kam harakatlilik, ya'ni ba'zi odamlar o'tirib ishlaydi, hatto oylab kelmaydigan odamlarni ham eshitganmiz, oylab kelmaydi, торф bo'lib ketadi, yig'ilib yig'ilib ichida qurt ko'payadi, hatto chivinga o'xshagan hasharotlar keladi, sasiydimi, achiydimi. Endi savol: nega ichimizda shu narsa bo'lmaydi? Pul berib yubordim, o'rtoq, sanga ham berib yubordim desa dugonasiga, nimaga manga to'laysan, nima o'zingcha endi mani o'zingdan boy deb o'ylayapsan de, mani kamsityapsan de. Hatto shunaqa holat ham bo'lgan, bir ayol kishi ginekologga borsa, analizlarda endi har xil infeksiyalar chiqib ketgan. Ginekolog ayol aytibdilarki, sani bu eringdan bu yuqqan. Voy, man erimni yaxshi ko'raman, ibodatli erim, unaqa chapga o'ngga, левый правый yuradigan odam emas, biz bir birimizni yaxshi ko'rib oila qilganmiz. San nimani bilasan? San uyda o'tirasan, man bilaman, man nechtasini ko'rganman, bu hani yomon qizlarda bo'ladigan infeksiya, sani eringdan yuqqan. U uyga kelganda endi qanaqa yechim qidirishadi xalqimiz bunaqa ich qotishda? Qistov keldimi, qarasa band turadi. Qarasa band, a qaynim ketsin, a qaynatam chiqib ketsinlar, man bo'lsin, anavi bo'lsin deb vaqtini o'tkazib yuborgan. Endi to'g'ri ichakka kelib qoldi bir qismi, qattiq bir kalbasadek qismi kelib qoldimi, bu odam xijolat bo'lib kirmasdan ushlab yuribdi. Seni bolalar olib kelishadi, sosiska chiqib ketadigan teshikdan sosiska qalinlik mana bundoqmi, katta копчёный kalbasa kelib turibdida. O'sha ayolingiz, masalan, Dilnoza deylik, Dilnoza, uylanganingizda ham shunaqa нервный midi? Yo'q deydi. Suv ko'p Suv ichmayman. Ha, nimaga desam, tahoratga ovqat deyman. Nima qilibdi? A, o'shanga savobku. Assalomu alaykum, obunachilar, tuzukmisizlar? Bugungi podkastimiz ko'pchilik so'ragan, ko'pchilikni muammosi и bugungi kunda global muammoga aylanib borayotgan qabziyat masalasi. Ko'p obunachilarimizdan keldi shu savollar, shunaqa qabziyatga nima qilsak bo'ladi, qabziyatga nima qilsak bo'ladi deb. Shunga bugungi mehmonimiz yana sizlar kutgan va sizlar o'sha yozib ketgan Sobir Said. Sobir aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, tuzukmisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizlarmi? Ko'p obunachilarimizdan shunaqa savollar tushgan, ya'ni qabziyat masalasida. O'zi qabziyat nima o'zi? Qanaqa kelib chiqadi, uni alomatlari yoki uni qanaqa bilsak bo'ladi? Qabziyat deb bahola olamiz. Qabziyat ich qotishi. Ich Ya'ni qotishi. xalq orasida ich qotishi deb aytiladi. Ba'zi odamlardan biz so'raymiz, ich qotadimi, ichi yaxshi keladimi desa, ha deyishadi. Ikkinchi savol beramiz. Har kuni keladimi desangiz, yo'q deyishadi. Ha, necha kunda keladi? 2-3 kunda bir keladi. Ba'zi odamlarda 2-3 kunda ichini kelishi bu normal holat deb hisoblashadi. Bu yaxshi emas aslida. Ikkinchi kuni ichi kelyaptimi o'sha insonni, bu уже qabziyat degan diagnoz qo'yiladi. Ich Demak, qotish. Bir kunda emas, 2 kunda bir keldi, уже qabziyat degan diagnoz qo'ysa bo'ladi. Qo'ysa bo'ladi. Birinchi kunni bugun yegan ovqatingiz bugun tark etsa, bugun chiqmasa qanaqadir miqdorda, bu уже qabziyatda. Endi qabziyatni nimaiki kasallik bo'lmasa, oldin uni sabablarini bilishimiz kerak. Nimaga qabziyat kelib chiqadi? Nimaga bola, yosh bola bo'ladimi, yosh katta odam bo'ladimi? Sabablari ko'p. Ko'p uchraydigan sabablardan bittasi bu noto'g'ri ovqatlanish. 65%, 70% holatda noto'g'ri ovqatlanish. Ya'ni oziqa tolalari, kletchatka deymiz, kletchatkaga boy taomlarni iste'mol qilmaslik. Suv kam ichish. Jigar va o't qopidagi nosog'lomliklar. Ya'ni jigar safro chiqarib bersa, uni o't suyuqligini o't qopi ushlab o'zida kuchli konsentratsiyaga aylantiradi va 12 barmoqli ichakka qaydiydi. Bu kelib yo'g'on ichingni qituvlab, ichingni peristaltika deymiz, mana bunaqa волнообразный ishlab, axlat massasini, kalorik massani ichkariga olib chiqib ketish kerak. И ichakdagi mikrobiotani nazorat qilib, uni balansini ushlab turadigan suyuqlik, o't suyuqligi. Ko'p odamlarda o't qobida toshi bor, загиб, застой, boya aytgandek yoki boshqa shunga o'xshagan muammosi bo'lgani uchun qabziyat kelib chiqishi ham mumkin. Ha, endi yana bitta sabab bo'lishi mumkin, kam harakatlilik. Ya'ni ba'zi odamlar o'tirib ishlaydi. Kam harakat bo'lgani uchun ham u insonlarda keyinchalik qabziyat kelib chiqishi mumkin. Mana bizni e'tibor bergan bo'lsangiz, bironta odam operatsiya bo'ldi, jarrohlik amaliyotini o'tkazgandan keyin bir 20 kun, 15 kun yotib qoldi. Uni ichi qotadi. Chunki harakatsiz yotibdi-da, u gipsda yotgan bo'lsa, boshqa bo'lsa, to'g'rimi? Yoki boshqa yondosh kasalliklarni ikkilamchi anaqasi bo'lishi ham mumkin. Masalan, qandli diabetda ham ich qotish kuzatiladi. Yoki boya aytgandek kamqonlikda ham ich qotish kuzatilishi mumkin. Boshqa ikkinchi kasallikni Buni qo'shimcha. asoratlari nimalarga olib kelishi mumkin? Ya'ni qay darajada xavfli? Qabziyat, ich qotishi, mana man biz oddiy qilib tushuntirsak, xalqimizga tasavvur qiling, bugun oshxonadagi, musorchilikdagi po'choq, Kartoshkamidi, piyozmidi va hokazo. Bugun chiqib ketmadi oshxonangizdan, ertaga chiqib ketmadi, indinga chiqib ketmadi. O'zi qabziyat kimda, hammada har xil kechadi. Kimdadir 2 kunda bir, kimdadir 5 kunda, kimdir bir hafta. Haftalab kelmaydiganlar bor. 10 kun, 20, ancha muddatli kelmaydigan odamlar ham ko'p uchraydi. Og'ir holatlarda hatto oylab kelmaydigan odamlarni ham eshitganmiz. Oylab kelmaydi. Torf bo'lib ketadi, yig'ilib yig'ilib ichida. Demak, boyagi musor chelakdagi axlat chiqib ketmadi. Bugun, erta, indinga 3 kun, 4 kunlab qolib ketdi. Nima ko'payadi? O'sha chelakda. Mikrobmi? Qurt ko'payadi. Hatto chivinga o'xshagan hasharotlar keladi. Sasiydimi? Achiydimi? Endi savol, nega ichimizda shu narsa bo'lmaydi? Bu aniqki yerda bo'ladi-da. Bu chelakdagi temperatura balkim pastroq, lekin ichimizda 36-37 gradus. Endi u yerdagi achigan, bijigan narsa limfa orqali qonga so'riladi va butun tanaga, qon orqali butun tanaga tarqaladi. Qabziyati bor odam, ichi qotadigan odam, sal ani negativ fikrlaydigan, hamma narsada yomon narsani ko'radigan, нервный, псих yoki yig'loqqa arazchi yoki ikkalasi ham bo'lishi mumkin. Shunaqa bir odatlari, fe'l atvori shunaqa bo'ladi. Ba'zida bitta qizimiz kelgan edilar, bizani o'quv kursimizda qatnashgan, dugonasini aytib berdida. Dugonam bilan avtobusda kelyapmiz, qarasam anaqa u paytda endi проездной yig'ib yurishardi. Kelayotgan ekan, konduktor pul berib yubordi. "O'rtoq, sanga ham berib yubordim", desa, dugonasiga: "Nimaga menga to'laysan? Nima? O'zingcha endi mani o'zingdan boy deb o'ylayapsan, de, mani kamsityapsan, de. Ko'ryapsizmi?" Mana shunaqa deb ketardi. Chunki biz o'sha qabziyat temasini o'tayotgandikda ularga. Qabziyati bor odam mana shunaqa fikrlaydi. O'rtog'im menga to'lab yuboribdi. Endi sumkamni ochib, pulimni ko'ylab o'tirishimni xohlamabdi degan narsa emasda, o'zini kamsitilgan, xuddi yerga urilgandek hisoblaydi. Shunaqa odam bo'lib qolishi mumkin. Yana bittasi, qonni ifloslantirdimi, qon qayerga boradi? Jigarga boradi. Jigarda muammolarni keltirib chiqaradi, tiqilmalarni hosil qiladi. Keyinchalik u odamda yuz terisida, peshonalarda dog'lar paydo bo'lishi, ayollarda ayniqsa, ular qayerqa borishadi? Ichini to'g'rilamaydi ular. Ular senadeksin ichaman, sano ichaman yoki pikalaks, difalak ichib keltiraman deyishadi-da, bu yoqqa qarashmaydi. Aslida kosmetolog uni chiroyli qilib qo'yadi qanaqadir muolajadan keyin. Lekin muammo bu yerda, sabab bu yerda qolib ketdi. Yana sabab qolib, yana qaytalash asorati bilan qaytalash mumkin. Teri qurishi kuzatilishi mumkin, asorat. Yoki ayol kishi bo'lsa ginekologik muammolar, erkak kishi bo'lsa urologik muammolar. Unaqa ayollarda hatto shunaqa holat ham bo'lgan. Bir ayol kishi ginekologga borsa, analizlarda endi har xil infeksiyalar chiqib ketgan. Ginekolog ayol aytibdilarki, "Sani bu eringdan bu yuqqan", debdi. "Voy, man erimni yaxshi ko'raman, ibodatli erim, unaqa chapga o'ngga, левый правый yuradigan odam emas, biz bir-birimizni yaxshi ko'rib oila qilganmiz." "San nimani bilasan?" debdi ginekolog. "San uyda o'tirasan", debdi. "Man bilaman", debdi. "Man nechtasini ko'rganman. Bu hani yomon qizlarda bo'ladigan infeksiya, sani eringdan yuqqan", debdi. U uyga kelganda to'polonni qilgan eri kelishi bilan. Eri shokda. Tuhmat ichida qolib ketdimi? Sal qolgan shu oilani ajrashib ketishiga. Bitta shu ginekologga xato o'ylashi bilan. Uni ichi qotardi-yu kelinni. 4 kun, 5 kunlab ichi kelmasdi. Ichi kelmagan odamda aniq infeksiya chiqaveradi ginekologik tomonlama. Uni yo'qotmasangiz, bartaraf qilmasangiz, bu yerga qarash foydasi yo'q. Женский tomonlama. Ichi qotish yo'qotish kerak, ko'ryapsizmi? Endi yana nima olib kelishi mumkin? Soch to'kilishi qabziyatdan ham kelib chiqishi mumkin. Qon quyuqlashishi, qo'l oyoqda uvishlar, qon bosimi, gemoglobin tushib ketishi. Chunki ichi qotgan odamda yana ishoning, boya chelagimizdagi oshxonadagi chelak 4 kun, 5 kun, 2 kun ichida qurt ko'paydimi? Chivin, pivin. Nega ichimizda gijja ko'paymaydi? O'tga ham keladi parazitlar. Va ular ko'payishni boshlaydi. Yana vitamin, minerallarni o'g'irlaydi yoki yana kamqonlik keltirib chiqarishi mumkin, bir-biriga bog'liq. Yoki yana keltirib chiqaradigan sabablardan bittasi uyqu buzilishlari. Kechasi kun bilan tunni almashib almashib qolishi, kunduzi passiv, kechasi aktiv, bir ikki kecha telefonda o'tiradi, uxlolmaydi. Shunaqa. Psixotrop dorilarga o'tishadi, uyqu chaqiradigan va hokazo va hokazo. Endi qanaqa yechim qidirishadi xalqimiz bunaqa ich qotishda? Yana uzr, bitta keltirib chiqaradigan sabablardan bittasi, oxirgi payt shunaqa narsa ham ko'payyapti. Bitta ayol kishi shunaqa xonadonga kelin bo'lib tushgan, endi дом da yashashar ekan. U yerda endi ikkita o'sini bilan. O'sha to'rt xonali дом da ikkita o'sini bu kelin ham tushgan. Endi hojatxona bitta-da. Очередь. Kelinni qistov keldi, u ham odam-da, kirish kerak-ku. Qistov keldimi, qarasa band, turadi. Qarasa band, a qaynim ketsin, a qaynatam chiqib ketsinlar, mana bu bo'lsin, anavi bo'lsin deb vaqtini o'tkazib yuborgan. И endi undan bundan xijolat bo'lib, mana qarang, yo'g'on ichakda axlat aylanib yurib-yurib keldi-da, to'g'ri ichakka olib kelib qo'yib qo'yadi mana bu yoqqa. Qistovni signali bor deb bosh miyaga. Pastigi, endi uzr, pastigi o'sha ochadigan klapan bizani intellektimizga bog'liq. Ongimiz uni xohlasak ochamiz klapanni, Xohlamasak. Xohlamasak ushlab yuraveramiz. Endi to'g'ri ichakka kelib qoldi bir qismi, qattiq bir kalbasadek qismi kelib qoldimi, bu odam xijolat bo'lib kirmasdan ushlab yuribdi. To'g'ri ichakda so'rilish zo'r ketadida, o'shaning uchun свеча qo'yganda tez so'riladi. Temperaturasi bolalarga qo'yamiz va gemorroyga, boshqaga. Bu yerda so'rilish процесс, zahari so'rib qo'ymasin, o'zini o'zi zaharlab, intoksikatsiya bermasin deydida miya. Tez tushib ketishi kerak. Yo'q, tushib ketishi kerak emas. Buni ochmayapti pastdagi klapanni, uni tepaga qarab itaradi. Itaradi. Ya'ni motorikani qarama qarshi teskarisiga ishlatadi. Soat strelkasini bunaqasiga orqasiga qarab majburlab. yurg'izadi. Aya, endi ichakni motorikasi ishdan chiqadimi? Peristaltika ishdan chiqadimi? Bo'ldi, u yerda уже ichak dangasa ichak, ya'ni o'lik ichak aylanadi. Axlat massasi keladida, peristaltika ishlamay, o'ta turib yig'ilib yotaveradi. Uni nima qilishadi? Boshida qabziyat sekin sekinlik bilan rivojlanadi. Bir kun kelmagandan keyin senadiksindan boshlashadi. Aptekada arzimagan kopeyka turadi. Keyin ertan ertan ko'rib, sanopano ichib ko'rishadi. Keyin qarasa, ta'sir bo'lmaydi, pikalaksga o'tishadi, difalakka o'tishadi, siroplarga har xil. Ketdi, дозировка. Да, ichganda keladi, ichmaganda kelmaydi. Kelmaydi. Buni oqibatida biz nimaga o'rgatamiz ichakni? Dangasalik. Doriga o'rgatamiz. Doriga o'rgatamiz, dangasa ichak qilamizda. Bizani maqsad Dori kelsa ishlaydigan, bo'lmasa ishlamaydigan bo'ladi. Bizani maqsad ichakni ishlatish bo'lishi kerak. Endi hatto qani qabziyati bor odam kuchanadida, yaxshigina kuchanadi. Tasavvur qiling, endi qo'pol bo'lsa ham, endi shu misol aytaman. Kichkina bolalarda ham hatto ko'ramiz biz. Kichkina bolalarni olib kelishadi. Sosiska chiqib ketadigan teshikdan, sosiska qalinligi mana bundoqmi? Katta копчёный kolbasa kelib turibdi-da. Chiqib ketishi kerak-ku. Kuchani urib, kuchani urib gemoroy orttirishadi. Yoki ichkaridagi to'g'ri ichida Yirtiladi. Трещина, yirtilishlar, tushunyapsizmi? Qon ketishlar va hokazo. Man aytaman, nima beryapsiz bolaga? Mana bunaqa, mana bunaqa siropdan chiqib ketishga harakat qiling. Baraka topkur. Instruksiyasini o'qinglar. Qo'linglarda telefon turibdi. Dunyodagi eng hamma ma'lumotlarni shu yerda Ichida turibdi. bor. O'qib chiqing, побочный действия si, qanaqa nojo'ya ta'siri, qanaqa muddat ichish mumkin? Uzoq muddat ichilmaydi bu narsa. Xo'p, qanaqa qilish kerak? Yechimiga o'tamiz endi. Qabziyatdan qutulish uchun jigarni tozalashimiz kerak. O't haydashimiz kerak tabiiy preparatlar bilan. Jigarni tozalash расторопша yordam beradi bizaga, artishok qisman. Tarkibida silyamarin borda artishokda, nima, расторопша da. Buni damlamalari bor dorixonalarda yoki har xil siroplar chiqib ketgan. Bularni ichishimiz kerak bo'ladi. Jigar tozaladik, o't haydadik. Ichakni peristaltikasi ishlash uchun, yaxshi ishlash uchun unga patogen mikroblar ko'payib ketgan edi. To'g'rilashimiz uchun bizaga kletchatka kerak. Kletchatkani biz nimadan olamiz? Oziqa tolasini. Karam, yashang, olma, sabzi, sabzavotlar, ko'katlar, mana bular kletchatkaga boy. Pomidor, bodringda kletchatka juda ham kichkina Kam. mikrodozada. Kletchatka degani oziqa tolalari, o'sha ichidagi foydali bakteriyani boqadi. U hazm bo'lmaydi bizada, chiqib ketadi, lekin ichidagi Bakteriyalar partikalarni ham ozuqasi tozalanadi, hisoblanadi. ha, chiqib ketadi. Kletchatkaga boy. Keyin ko'p suv ichish. Unaqa odamlar o'zi kam suv ichishadi. Yo'q, men suv ichmayman deb qo'yishadi. Nima? Suv ichsa ko'nglim ayniydi. Mayli, suv ichmasangiz, o'rik bilan turshakni Ozgina ana, damlab. Olxo'rini qoqsin damlab iching. Mayli, nimadir yoki limon bilan nimadir damlab iching, farqi yo'q. Suyuqlik kirishi kerak. Suyuqlikni ko'paytirish kerak, kletchatkaga boy taomlanish kerak va jismoniy harakat. Maxsus mashqlar bor, YouTube'larga ham kirib ko'rsanglar bo'ladi. Упражнение Kadzudo Nishi Sheilmoli bilan yozilsa, bir 5 minut bajaradigan mashqlar bor. Ularni qilishimiz mumkin, упражнения larni. И boya aytganimizdek, jigarni tozalayapmiz, o't haydayapmiz. И shu bilan birgalikda подорожник, зуб turumni urug'ini шелуха si bo'ladi. Tilim kelmayapti hozir. Psyllium. Uni Uzum marketdan ham, yerdan bu yerdan topsa bo'ladi. Ana o'shani ham damlamasini ichib turish mumkin. Yoki bitta oddiy retsept bor, qatiqga kechqurun unaqa odamlarga bir kosa qatiqqa, muzdek bo'lmasin faqat. Dorixonalarda anaqa sotiladi. Bug'doyni kepagi. Slim deb yozib qo'yishgan. Tozalab, yuvib, o'shani tadbirkorlar kepak qilib chiqarib qo'yishgan. 2 qoshiq kepak qo'shiladi qatiqga. 1 choy qoshiq yoki 2 choy qoshiq. Endi qabziyat qanchalik, 4 kun, 5 kundan o'tsa 2 qoshiq qo'shsa ham bo'ladi. И bir chimdim imbir kukuni, zanjabil kukuni bir chimdim, ikkita barmoqda olib qo'shiladi. И 1 choy qoshiq limon qo'shish mumkin сок idan. И ozgina ichakni mikroflorasi uchun укроп ni свежий sidan damlab aralashtiriladi. Kechasini shuni ichib yotsa ham ozgina ichi yengil kelishiga yordam beradi. Bizani maqsad Yumshatadi. ichni keltirib qo'yish narsa emasda. Ich suruvchi vositalar, tabiiy narsalar to'g'ri yotibdi. Bizani maqsad dangasa ichakni ishlatib qo'yish. Ichak ishlamadimi, ichakdagi mikroflora buzildimi, B guruh vitamini, B6, B12 So'rilmaydi. vitaminlar ichakda, yog'on ichakda sintez bo'lar ekanda. Bu yetishmayaptimi, u aniq u нервный псих bo'ladi, gap ko'tara olmaydigan, arzimagan erini yoki qaynonasini gapiga jahli chiqib gap qaytaradigan kelinlar, masalan, yoki va hokazo. Agar sizlarda ham shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa yoki yaqininglarda bo'layotgan bo'lsa, shu videoni ulashib qo'yinglar. To'g'ri, ular man shunaqa er xotinlar kelib qolsa, aytaman: o'sha ayolingiz, masalan, Dilnoza deylik, Dilnoza uylanganingizda ham shunaqa нервный midi deyman. Yo'q, deydi. Mana shu yaqin 5 Manga tegandan keyin bo'lib Mana shu qoldimi? yaqin 5-4 yil ichida shunaqa bo'lib qoldi. Buni endi siz o'sha Dilnozani kasalligi deb qarang, o'zi emas, u o'zi yaxshi, to'g'rimi, deyman. Ha? Tili uni kasalligidan, deyman. Siz mana shu kasalligini yo'qotaylik, keyin o'zi oldingi Dilnoza Yaxshi bo'lib qoladi. uylangan paytingizdagi Dilnozaga qaytadi desam, keyin sal tushunishadi. Xafa bo'lmang, uni gapidan jahl chiqib, yana oila anaqaga buzilib ketmasin, deyman. Organizmga ta'sir qilar ekanda u, miyaga. 100%, chunki qonni tarkibini buzyaptiyu. Buzilgan qon qayerga boradi? Bosh miyaga ham boradimi? Ifloslangan qon kelgan miyadan ifloslangan fikr chiqadi. Yana nima, qarang, oqibatga olib keladi. Eng yomoni o'sha gemorroyga kecha olib kelishi bolalarda, ayniqsa yosh bolalarda. Ota onalar свеча tiqadida, глицерин свеча ni. Ha, bo'ldi, kelyaptiyu. Bu oldini olmasa, keyin haftaga o'tadi, 10 kunga o'tadi, keyin uni joyiga keltirish sal qiyin Qiyinroq. bo'ladi. Ha. Keyin sirop bersang ham, свеча tiqsa ham, kelish qiyin bo'ladi. Shunaqa holatlar bo'lganmi o'zi? Ko'p. Bolalarda shunaqa gemorroy bilan Ko'p. kelishgan. Ko'p, bizga ko'p kelishgan bunaqa bolalar. Lekin o'sha aytamiz, hamma narsani chorasi bor, tabiatda chorasi bor, dori qo'llasa chorasi bor. O'shani ota ona qunt bilan bajarib borsa, Ketma ketligini to'g'ri qutulib qilib ketsa bo'ladi. Endi to'g'ri, masalan, man aytolmayman, aytaylik, misol uchun, 60ga kirgan odam, lekin 40 yildan beri qabziyatdan qiynalib yuribdi. Endi u ichakni ishlatish endi sal qiyin masala. Biza endi ishlatib bo'lmaydi deb ham aytolmayman, mani haqqim yo'q, ishlab ketishi ham mumkin, lekin qiyinroq bo'ladi. Man eshitganman, ko'pchilik, o'zim yaqinlarimda ham bo'lgan. Shu 50 yoshdan oshgandan keyin ko'p uchraydi deydi qabziyatda. Ya'ni yoshi katta odamlarda. Buni sababi nimada u ko'p uchrashi? Yondosh kasalliklar ko'proq yoshi katta odamlarda modda almashinuvi sekinlashadi. Masalan, sizni, aytaylik, 7 yoshli bolangiz yegan ovqatni o'sha 50 yoshli odam yemaydi aslida. Kam yesa ham ularni vazni oshib ketaveradi. Yon bosib, semirib, to'lalashib. Modda almashinuvi sekinlashadi. Endi yillar davomida o't qopida muammolar kelib chiqadi. Aniq. Kirsangiz, ularda ham tosh yig'ilibdi, o'tingiz agap ekan, u ekan. Jigari ifloslanishi, bular hammasi yo'g'on ichakka ta'sir ko'rsatadi o'zini ta'sirini. Ichakni mikroflorasini buzilishi, kelib chiqishi tayin. O'shaning uchun bular ham chiqib ketishi mumkin. Katta odamlarga biza eng yaxshi narsa harakat. Harakatdan Ko'proq yaxshi. harakatda bo'lsa, ichak ham shunda harakatlanadimi? Ha, Peristaltikasi. Ha, peristaltika ishlashi uchun, normada ishlashi uchun qon yaxshi, limfa yaxshi aylanib turishi kerak bizada. Endi masalan, 5000 qadam yoki 10 000 qadam. Agar ularda bo'g'imlarda artroz yoki o'sha тазобедренный сустав da ko'ksartroz, shunga o'xshagan jiddiy bo'g'im kasalliklari bo'lmasa, bemalol yurish mumkin. 5000, 10 000 qadam ertalab bomdoddan keyin chiqib sayr qilish yoki kechqurungi ovqatdan keyin yurish ham qanaqadir miqdorda qabziyatdan qutulishga yordam beradi. Suyuqlikni ko'p ichish. Bizani xalqimiz qanaqa choy ichadi, suv ichadi, bilasizmi? Mana siz ham shunaqa qilsangiz kerak, manimcha. Ya'ni ertalab choy ichib chiqib ketdingiz, suyuqlikni hamma "Suv iching, suv iching" deb aytishyapti. Televizorda ham shu, hamma qachon ichish kerak? Bu haqida informatsiya kam. Qachon ichamiz? Biza qachon chanqasak suv ichamiz. Bu xato. Suvsizlanish boshlangandan keyin пожар kelishi foydasi yo'qda tanamizga. Qachon suv ichamiz? Ertalab choy ichib chiqib ketdingizmi, ishxonangizga keldingizmi, 1,5 soat o'tdimi, 2 soat, bo'ldi, xonangizga choymidi bu, mayli nima bo'lsa ham, qaynagan suvni olib kelib, bir ho'plam, bir piyola, bir piyola ichaverasiz. Обед ga yaqinlashganda, bir 40 minut, yarim soat qolganda to'xtatasiz. Endi siz shuncha vaqt davomida tanangizni suvga bo'lgan ehtiyojini qoniqtirib oldingizmi? Suvga to'yintirganingizdan keyin kirib besh barmoq shilpildoq yeysizmi, qozon kabob, qazi qirti yemaysizmi? Unaqa kuchli chanqoq sizni qiynamaydi. Chunki suvga to'yindi-da. To'yin bo'lgan. A biza qanaqa qilamiz? Biz обед qilib ketdik. Hech narsa Ish bilan yuribmiz. Обед payti bo'ldi. Обед ga kirdingiz. Choynakda choyni qo'ydingiz, kafeda bitta bo'lsa. Hech kim choy ichib olay, keyin ovqatimni, salatimni yeyman demaydi. Lab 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 anavi tiqishib qo'ydi bo'lib, qorin ochdi. Miyani tinchlantirish kerak-ku. Yeb olamizda, keyin og'iz резко quriydi. Ana keyin choy ketaveradi deb. Choyni voy olib kel choy, ko'k choy olib kel, qora choy olib kel, o'tirib. Qorinni qaytarib, keyin Ustidan suv yashang. Bu уже noto'g'ri-da. Chunki ovqat tushdimi, ustidan qancha suyuqlik tashlamasangiz ham bu. Sekin kengayib, keyin oshqozonni ham kengaytirib Bu birinchisi. И kislotani tarkibini pasayishiga, fermentlarni tarkibini o'zgarishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Suv oldin berib olsak, to'yintirib olsak, keyin ovqatdan keyin kuchli chanqoq qiynamaydi. Shuni to'g'ri qilib olish kerak. Qabziyati bor odam shunaqa. Uyda bitta qancha suv ichasiz desam, bilmayman, yaxshi ichaman deydi. Yaxshisi qancha? Man bilmayman u deyman. Ichaman-da endi bir O'zi qancha norma suv? Tana bir vazni kunda? Yaxshi, tana vazniga qarab hisoblanadi. 1 kilo tana vazniga 30-40 millilitr atrofida. Masalan, 70 kilolik odamni 30 ga ko'paytiring, 2,1 litr bo'lyapti. Bu salqin kunlarda. Yoz oylarida, issiq kunlarda bu endi 50 millilitr. Bu endi alohida suv bo'lishi shart emas shekilli, qanaqadir choy, Mayli, umuman kun hozir shunaqa davomidagi- ko'rinishda choy davom, endi to'g'ri, choy ko'rinishda bo'ladimi? Bu Suv sutkalik ko'rinish bo'ladimi? Bo'ladi. Ha. Ba'zi odamlar man deydi, suv ko'p Suv ichmayman. icholmayman. Ha, nimaga desam, tahoratga ko'p qatnayman deydi. A nima qilibdi deyman. A o'shanga savobku. Tahoratni shu ertalabki bilan xuftonda o'qib qo'ysalar-da. Ha, Icham kelmasa ha, keyin pochkadagi tuzga rozi bo'ling deyman-da. Pochkadagi toshingizga rozi bo'ling. Pochka, buyrak nimani yaxshi ko'radi? Suv yaxshi. Suv yaxshi ko'radi. Qancha sirkulyatsiya tez bo'lib tursa, suv yaxshi aylansa, mayda kristallar o'tirmaydi. Qancha suv kam ichdingmi, qon quyulashdimi, bu yerdagi sekin aylanayotgan joyda kristal tuz bo'libdi, приступ berdi, tuqqanday bo'ldim deydi erkaklar. Tug'magan bo'lsa ham. O'shaning uchun suv ichmasak bo'lmaydi. Suv ham biza yeyotgan meva, sabzavotlarning tarkibida nima ko'p? Pestitsidlar, gerbitsidlar, химический moddalar ko'p, to'g'rimi? Dori bermasa, o'sha sabzavotmidi, u mevamidi, Yetishmayapti. daraxtmidi, kasal tushyapti. Dehqon ham tavakkalchida bechora. Albatta. Dehqon tavakkalchi. Bu yil ekdimi kartoshkasini, piyozini, mevasini, Nima gilosini. bo'lishini. Ha, dorini bermasa, yer hosil bermayapti. Массовый 10 qop bo'lmaydi, 20 qop beradi, kerak bo'lsa. O'sha tarkibda qoladimi meva, sabzavotlarni? U bizani ichimizga kiradimi yeganimizdan? A endi uni chiqindisini qayerdan chiqadi? Peshob bilan, axlat bilan, ter bilan. Uni chiqarish uchun nima kerak? Suv Suv kerak. Kerak. Yashay. A suv ichmaganda mana bunaqa deb qo'yishadi. Ota bobolarimiz ham unaqa ichishmagan. Yo ota bobolaringiz davrida yashab ko'ring. U paytda stress bo'lmagan. Mana buni o'zi bitta telefon stressda. Televizorni ko'rdingiz, stress. Palon pistonchini undoq qilib qo'yibdi, palonchi yulduz pistonchini. Shunaqa. Man aytaman, bunaqa mikro, makro stresslarga berilmanglar, chiqib ketinglar deyman. Asosiy sizni hayotingizga ta'sir qiladigan narsa nima? Masalan, oxiratingizga ta'sir qiladigan narsa, ularning ko'ring. Sog'lig'ingizni o'zgartirishingiz mumkinmi o'zingiz? Ularning ko'ring. Siyosatni o'zgartira olasizmi siz? Yo'q. Yo'q, men ham o'zgartiraman. Menga o'tdagi stress kerak emasda, qisman. Yoki dollarni kursini Ko'tarilib tushib ketishi ham bizga bog'liq. Menga qiziq emas u. Shuning uchun kerak emas narsalardan uzoq bo'lish kerak. Mikro stress ham bizada tez-tez jahlimiz chiqishi, arzimagan narsaga asabiylashish va kerak emas narsalar, stresslar ham ichki organlar, ayniqsa o't qopini mushaklari juda sezuvchan, чувствительный. Spazmga uchraydida, o't suyuqligini tomizmaydi 12 barmoq ichakka. Yoki o't suyuqligi bilan oshqozon osti bezidan kelayotgan kanal ikkalasi bir-biriga qo'shiladi, 12 barmoq ichakka ulanadi. Sfinkter Oddi deyiladi. Juda ham u чувствительный. O'sha ichakka tushadi-da u suyuqlik. Bundoq spazmga uchrab yopildimi, bu yerda dimlanish chaqiraveradida, bo'ldi, bunga ham sabab, endi bitta sabablardan bittasi qabziyat chaqirishi mumkin. Demak, stresslardan uzoq bo'lish kerak, asabiylashmaslik kerak, xotirjamlik bilan suv ko'p ichish kerak, harakat, kletchatkaga boy taomlar, jigarni faoliyatini yaxshilash, o't haydash va shunga o'xshagan kompleks narsalar. Shularni qilsak, bu o'zi bitta-bitta tema buni o'zi. Yengilroq yechim berishimiz mumkin bo'ladi. Sobir aka, rahmat sizga kattakon Salomat tashrifingiz uchun. Siz ishlaringizga yana bir marta omad tilaymiz. Rahmat Xudo xohlasa, o'zinglarga. kelajakdagi bo'ladigan ishlarimizga sizni hamkorlik sifatida chaqirib qolsak, yo'q demaydigan, Xudo yo'q xohlasa. demaysiz degan Vaqtimiz umidamiz. tugab qolibdi-da, gapimiz ham tugab Shu. tugatib qo'ydigan. 5 gacha vaqtimiz bor deganingizga. Bo'lmasa gapiradigan narsalarimiz ko'p. Xudo xohlasa bunaqa ma'lumotlarni qo'limizdan kelgancha berishga harakat qilamiz. Endi ilm Allohnikida. Albatta. U berilgan odamga nima Ushlab qolish qizg'anish kerak emas, uni uzatish kerakda. Biz bitta uzatuvchimiz. Agar hozir vaqtimiz qisqaligi uchun to'xtab qoldik, yana bu haqidagi bemalol. Xudo xohlasa yana alohida aynan qabziyat bo'yicha ichiga kirib, detalni yondoshga harakat qilamiz. Buning uchun manfaatli bo'layotgan bo'lsa videolarimiz, obuna bo'lib qo'yinglar, layk bosinglar, do'stinglarga, yaqinlaringlarga ulashib qo'yinglar va kommentariyada alohida o'sha savollaringlar bo'lsa yozib boringlar, biza bilaylik qay darajada sizlarga manfaatli videolarni tayyorlayapmiz o'zi. Chunki bolalar bor, bu yoqda orqada shuncha komanda ishlab turishibdi. Sizlarni fikringlar biz uchun juda ham muhim. Bizani kelajakdagi qadamlarimizda o'sha sizlarni fikringlardan foydalanib, xudo xohlasa, yaxshi yaxshi mavzularni olib chiqishga harakat qilamiz. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar, rahmat.